Yumshoqqina, chaynamasdan yutib yuboradigan медовый ingizdan qilib bering deyishsa, klientlarimga har doim shu retseptda qilaman. Sizlar ham saqlab olinglar va yurakchani bosib qo'yinglar. Idishimizga asal va чайный sodamizni solib, yaxshilab qizartirib kuydirib olamiz. Va bu massamizni me'yordagi rangga kelgandan keyin yog' qo'shamiz va gazimizni o'chirib qo'yamiz. Sovutishga olib qo'yamiz. Bu orada kremimizni tayyorlab olamiz. Idishimizga sut, tuxum, un va shakar solib, комочка lar ketguncha yaxshilab венчик da aralashtiramiz va quyilguncha gazda ushlaymiz. Quyilgandan keyin sariyog' solib, gazimizni o'chirib, sovutishga olib qo'yamiz. Endi xamirimizni корж larini tayyorlab olamiz. Idishimizga tuxum, shakar solib, baravar mikser qilib, oppoq ko'pik bo'lguncha mikser qilib olamiz va sovigan asalli va yog'li massamizni qo'shamiz. Yaxshilab mikser qilib, asali qolib ketishi kerak emas, bitta massa bo'lib olishi kerak. Mikserlaymiz. Shunaqa un solamiz, разрыхлитель solamiz va yaxshilab комочка lari ketguncha bitta однородный massa qilib, корж larimizni xamirini tayyorlab olamiz va uchga bo'lamiz. Agar sizni listingiz kichkinaroq bo'lsa, to'rtga bo'lsangiz ham bo'ladi. Pishirib olamiz. Hamma gradus o'lchamlarini описание da yozib qoldiraman. Shunaqa yumshoq корж lar pishib chiqadi, juda ham tez pishadi. Endi kremimizni sovigan bo'lsa, tayyorlab olamiz. Yaxshilab mikser qilamiz. Shunaqa воздушный krem bo'ladi. Chimdim vanilin qo'shib turib, Медовый aralashtirib корж larimizni mana shu воздушный krem bilan yaxshilab kremlab olamiz. Ustiga chetidan chiqqan urvolarni sepamiz va maza qilib, momiqqina, do'mboqqina issiq choylar bilan iste'mol qilamiz va buni yaqinlarga jo'natib qo'yamiz.